Quyon bolachalari. Bular tug'ilishganiga 3 kun bo'ldi. Bular parodasi Gallandski, rangiga esa Yapon rangli Gallandski quyonlar deyiladi. Mana ko'rishingizlar mumkin. Bular hali ko'zlari ochilmagan. Ranglari sekin-sekin chiqishni boshlaydi. 10-12 kunligidan boshlab ko'zlari ochilishni boshlaydi. Onasini 45-50 kunlik bo'lgungacha emishadi. Mana shu quyonchalarimizni onasi. Bular esa sutdan ajragan quyonchalar. Shu yosh quyonchalar ham bir oydan keyin xuddi shu holatga yetishadi mana. Ko'rishingizlar mumkin. Ranglari ham mana. Xuddi onasiga o'xshagan. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Dustin Kroll kanali uchun maxsus.